assalomu alaykum ismim malika o'zbekistonlikman qirq ikki yoshdaman memorial atisher e, kasalxonasida oshqozon kichraytirish obezita amaliyoti bo'ldim men yoshligimda aslida to'la qiz bo'lganman doim e, lekin bu yillar davomida davom etib davom etib o'sha yeyish uh, uh, anaqasi funksiyasi buzilgandan keyin manda уже uh, kiloyimga kilo qo'shilaverib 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 judayam oha oxirgi paytlarda uh, harakat qilishimga yurishimga zinadan chiqishimga umuman hayotimga juda yam salbiy ta'sir ko'rsatishni boshlagani uchun uh, va qanaqadir uh, sizda uже yangi kasalliklar bosh og'rish uh, keyin дavleniya ko'tarilishi shunga o'xshagan kasalliklar уje o'rtaga chiqishni boshlagani uchun o'zimga o'zim qidirishni boshladim yo'llarni va shu shunaqa amaliyotdan o'tib o'zimga yangi hayot boshlashga qaror berdim aslida bu qarorni berishim bir yil oldin boshlandi bir yildan beri juda ko'p balnitsalar juda ko'p o'sha kasalxonalarni juda ko'p doktorlarni juda ko'p bunaqa amaliyotlarni bu amaliyotni boshidan o'tkazgan kasallarni qidirdim izlandim keyin qa ni qaysi birida qanaqa bo'ladi buni salbiy taraflari qanaqa ijobiy taraflari qanaqa keyin operatsiyadan keyin nimalar bo'ladi man uchun eng yaxshi va eng to'g'ri qarorni memorial ota sheyir tumanidagi memorial kasalxonasidan vahit Mutlu doktorumuzda de karar verdim. Özbekistan'dan gelen hastamız Melike Hanım bir obez, ee, obezite nedeniyle bize başvurdu. Yaptığımız değerlendirmelerde beden kitle indeksinin 47 olduğunu saptadık. Ee, biz hastamıza e, obezite cerrahi yöntemlerinden tüp ameliyatını önerdik. Ee, bu ameliyat e, obezite cerrahi yöntemlerinin aslında e, primer ameliyatı diyebiliriz. Şu an dünyada en sık uygulanan ameliyatlardan biri. Endapirat saklıdır Amanda, yani izlenkins rahatsızızı apiratcaya alışmır. Bunu uzgeyerleşme bir yon alışı var. Avelan var doktor kekildim. Doktorumuz bana oturup bize yaşla bafurca plastik şu vakit mutlu. doktorimiz bilan hamma analizlaringizni javobi chiqqandan keyin doktorga olib kelib doktor ularni hammasini ko'rgandan keyin rozilik bergandan keyingina operatsiyaga ruxsat beradi o'zi aslida man ham shu hamma bosqichlardan o'tdim va bir doktor bemoriga avvalambor ishonch berishi kerak bu doktor menga bu ishonchni berdi ıı, hayotimda nimalar qilishim kerakligini operatsiyadan keyin nima nimalar qilmasligim kerakligini nimalar uh, nima nima yordamchi bo'lishini hammasini chiroyli qilib tushuntirdi va bu mani ishonchimni yana ham ko'paytirdi va juda yam xursandman uh, uh, bunaqa doktor topganimdan <hazan> operatsiyamiz o'tdi o'zimni qanaqa his qilyapman o'zimni juda judayam yaxshi his qilyapman hatto man o'ylagan edim operatsiyada katta katta kesib tikib tashlashadi deb to'rttagina anaqa teshuvchi ochishdi o'sha yerdan bo'ldi og'riq boshida ozgina og'riq bo'ldi lekin bu yog'iga juda judayam tez o'tib ketdi u og'riq buni bir uchun uyumi mojizaiuumi cho'kinamda Burada en önemli uyum sağlayacağı şeyler bir beslenme alışkanlığıyla başlayan ve yaşam tarzıyla devam eden bir süreç oluşacak. Hastamızın daha hafif, daha mutlu, metabolizmasının daha hızlı olduğu, sosyal hayatının daha aktif olduğu yeni bir hayat olması dileğiyle de taburcu edeceğiz. Bir yıllık bir süreçte hastamızı yakın takibi alacağız. Bu e, takipte e, ekip olarak e, diyetisyenimiz, psikoloğumuz, e, cerrah olarak bizler her zaman hastamızın yanında olacağız. Bundan ki inşallah benim e, için yeni hayat, e, çıralı hayat başlamadı, inşallah. Juda ham katta rahmatlarimni tashakkurlarimni bildirib qolaman ota sheir memorial kasalxonasiga va doktorim vohid mutluga rahmat kattakon